Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Xush kelibsizlar Gulsara qizim asatlari kanaliga. Azizlarim, bugun necha tayyorlamoqchiman? O'sha sizlar bilan bo'lishmoqchiman tayyorlash jarayonini. 5 kg yusupovskiy pomidor, 5 kg qizil bolgari, 5 kg mana sizlarga ko'rsataman. Mana bunaqa maydalikda piyoz. Mana archib tayyorlab qo'ydim 5 kg. Po'chog'imdan 5 kg-ni, bu yerda 4 kg shunaqa qolgan. 4 ta golovka chesnok solasizlar. Yağ salınadı, 4 da çömüç, tuz tabge kora bölüm, yani maşlarını toğlayım. Bunları tazelip turge bölüm olamam, pomidoru yuk tazelip, misirkadan çıkaz olamam. Böyle hazır şunları tarlayımız, kim uçakka salamız. İnşallah. 5 kilogram yusup ısı pomidoru misirkadan çıkaz olamam. Bana 4 da baş, çisnokka, bana da kutura olamam, ona lipis toçuk kılıp. Kim balgarlarını yuvib tozalab, to'r bo'lakka bo'lib oldim. Mayda piyozdan 5 kg. Qaraylik, 5 kg piyoz, mayda piyoz, mana qaraylik qanaqa mayda piyoz. 5 kg mayda piyoz, 5 kg yusupovskiy pomidor, 5 kg qizil bolgari, 4 ta bosh chesnok, 4 ta cho'mich yog'. Bo'l bizga kerilgan kerak bo'lgan narsa shu. Oxirida keyin tuz solamiz. Mana balgarski, piyoz, pomidor, chesnok, yog' va tuz. 6 ta narsa bo'ladi, lecho bo'ladi o'sha. Olovimiz yonib yotibdi, hozir endi yoqib qo'yamiz. Inshaalloh 4 cho'mich yog' solamiz. Ichida suv bor, quridi chaydimni, bismillah. 1, 2, 3, 4 cho'mich yog'. Azgina qizisin. Bizlarim yog'imiz qizidi. Endi sekingina piyozlarni solamiz. Ehtiyot qilib. Shoshmasdan. Bismillahirrohmanirrohim. Qo'yib olamiz sekin-sekin. Kelaran tuz soldim. Hozir mana shundan ichib piyozni qo'yib olamiz. Mayda piyoz 5 kg. Tuz qo'yamiz.
bir pas yağda qovurib olamiz, shuncha qizartiramiz, chiroyli qilib. Yonida turib qovurib-qovurib turamiz. Hozir qizib ketgan qovurmani solamiz. Bir, ikki, to'la-to'la ishqa qolsin endi mana bu. Hozir aralashtiramiz. O'zi piyozlarimiz anchilyaptida bir qavati. Endi pomidorni solamiz endi. Misarotkadan chiqarilgan yusufovskiy pomidor 5 kg. Bu yerda 5 qaranglar. 4 cho'mich yog', 5 kg piyoz. Va 5 kg pomidor tezini surib qo'y. Yusufovskiy olib kelib qo'yamiz. Mana azizlar, pomidor olib keldim. Bismillahir rohmanir rohim. Bir chetidan solamiz. Ana, mashallah. Endi bu qaynaydi. Yarim soatmi qaynatamiz. Ko'rdingmi? Bo'lt. Bu ishimizdan bo'ldi xolasi. Azizlar, mana bunaqa katta bo'la. Uni katta g'ola qo'yib qo'yaman, qaynab turaveradi, xudo xolasi. G'ola qo'yib qo'ydim, mayda o'tinlar qo'ydim. Endi bu qaynaydi. Yarim soatcha qaynatamiz. Hozir qaynayapti, bu уже men bitta aralashmani, mana shu ko'pilari, xudo xolasi to'xtasin, keyin balganni solamiz. Men hozir bonkalarni tayyorlab turaman, bu qaynab bir pas qaynaguncha. Keyin bonkadagi solamiz, yopib tashlaymiz, tuzini ko'ramiz. Hozir bunga bolgar solamiz, yarim soatlardan keyin qaynasin. Pomidor yaxshilab qaynashi kerak. Yarim soat qaynatamiz kamida. Keyin bolgarini chesni solamiz. Inshaalloh. Mana azizlar, qaranglar, qanaqa qaynayapti. Ana kuni ham achchiqqa tayyorladim mana. Agonyokmi, achchiq. Masha qaynayapti, qaranglar, qanaqa qaynayapti. Bitta g'ola qo'yib qo'ydim-da, chiroyli. O'sha mana shunaqa hidichi, ana shunaqa zo'r hid chiqyapti. Nima qanaqa hid desam bo'ladi mana. Buchi ana sho'rva qaynayotganda chiqadi, shunaqa hid chiqyapti. Bitta aralashtirib qo'yaman. Hali aralashtirmadim o'sha. Teyiga mana qaranglar, pomidorini quyuqlar teyigi cho'kkanda, bar bitta aralashtirib qo'ygan yaxshi, lekin o'zi rosa zo'r qaynayapti, hamma joyi qaynayapti. Juda ham chiroyli bu. Hali hozir bir 15 minutmi 20 minut bo'ldi. Yana bir pas qaynatamiz. Keyin bolg'ani solib yopib tashlaymiz. Inshaalloh, xudo xolasi. 4 cho'mich yog'. 5 kg mayda mamnaqa piyoz. Mamnaqa bo'lsa ham bo'ladi. 5 kg yusupovskiy pomidor chiriz mesarovka. I 3 ta katta qoshiqda tuz soldim. To'la-to'la qilib. Hozir bir pas turib tuzini ko'raman. Yarim soat kamida qaynatamiz pomidor solganini. Yaxshilab piyozni qovurib oldim, ko'rdinglar qizil qilib. Keyin pomidorni soldim. Pomidorni solgandan keyin yaxshilab mana mana shunaqa qaynatamiz. Vaqir-vuqir qilmasdan, sekin, chiroyli mana mana shunaqa qaynasin. Yarim soat kamida qaynadi. Boy ko'pilarni ko'rdinglar qolmadi. Mana. Keyin yarim soatdan keyin bolgarni solamiz inshaalloh. Azizlar, mana anchagina qaynadi. Mana. Alhamdulillah, qaranglar qanaqa bo'libdi. Shuni o'zini yopib qo'yib, ovqat qilsanglar ham bo'ladi shuni. Qaranglar qanaqa chiroyli. Endi bunga 5 kg bolgarimizni solamiz. Bismillah. Hozir yana bor olib keling, savalimizni. Mana qolgani. Mana 5 kg bolgar. Tushdi. Chetidan tuzini ko'rib olmoqchiman. Xo'sh.
Menimcha boshqa tuz solmaymiz azizlar. Endi buni sekin aralashtiramiz amallab. Qozonim 15 kg edi. Oldingi qozonim 20 edi. Endi xudo xolis olaman 20 litrlik qozon inshaalloh. Sekin aralashtiramiz. Buni ham birpas qaynatamiz. 20 minutmi? 30 minutmi ko'ramiz. Yaxshilab pishiramiz buni ham. Keyin oxirida chesnok solamiz. Tuz boshqa solmaymiz, tuzimiz yaxshi inshaalloh. Biz bolgarlarni suv chiqadi, xudo xolasa. Bu lecho. Buni bu lechoni retsept bilan tayyorlaymizlar. Atrof qo'y eshitilsin. Yaxshi. Ham yaxshi. Hozir mana bolgarlar ham cho'kadi, pishadi. Keyin anaqa rangini qaranglar. Mana qarang. Rossa mazasi gap yo'q, ha shuni o'zida. Endi olov qo'yib qo'yamiz. Past qilib mana shunday qaynab yotadi. 20 min kamida qaynatamiz azizlar. Ustalik ketgandan keyin mayda chuda o'tinlar yig'ib qo'yganman chelakka. O'shlarni solaman. 2 ta chelak chiqdi, mana oxirgisi. O'shlarni mana solib-solib ishlatyapman. Mayda chudani. O'tin ko'p bo'lmasa, mayli. Bularni ishlatish kerak-da. Hozir endi mungacha bitta katta g'olacha qo'yamiz yana. Mana aslan mana bunaqa g'olacha bor mana. Shu g'olachani qo'yib qo'yamiz. Yonsin bu. Qarab turaman, sekin. Chiroyli chiqadi, rosa bu mazasi ham rosa zo'r. Zelin solinmaydi. Anaqa retseptida zelini yo'q, solingan. Shuning uchun bilmayman endi. Agar o'zingizlarni solinglar kelsa, solinglar. Lekin bu retseptda zelin solinmagan. Shu piyoz, pomidor, chesnok, yog' va bolgarskiy bo'ldi. Tuz. Endi kutamiz qaynasin bu. Mana azizlar qaynab chiqdi. Bitta aralashtirib qo'yamiz. Teyini ko'rib qo'yamanda yopishmadim. Mana ko'rib qo'yish kerak. Yaxshi. Yaxshi, boshqa teymaymiz. Mana saqib qaynaydi. Endi bir pasim suvlar chiqadi. Azizlar, bitta aralashtirib qo'yamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Teyga olmasin mana. Mana ko'rdinglar qanaqa suvlar chiqib, bolgarlar ichiga tushdi. Yana biroz qaynatamiz bolgarlari, nima deydi ana, pishsin. Keyin chesnok solamiz. Yana 10 minut qaynagandan keyin chesnok solamiz. 10 minut qaynasin. Qaynab qanaqa bo'ldi. Boya ustida edi, mana suvini ichiga tushdi, bolgarlar ham suv chiqdi-da. Endi chesnok solaramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Qaraylik qanaqa bo'ldi. Ha, mashallah. Hozir chesnogimiz ham
Bir pas qaynagandan keyin shular qo'qolani aralashtiraman. Keyin bonkali solamiz azizlar. Xo'p. 5-10 minut yana qaynasin chesnogimiz. Menimcha bo'ldi-yu. Qo'qolni bo'l. Bitta aralashtiramiz. Chesnoklar hidi chiqyapti. Chesnoklar oxirida solish kerak edi. Bir pas turgandan keyin bonkali solish kerak. Retsepti shunaqa bilmayman. Men endi bonkali solamiz o'rtoqlar bir. Xo'p. Tashlab. Xo'p. Bugun yordamchim yo'la. İşteler, bular mı anımcı? Ola ona karıp koyu çıkanı kıyken. Hala ola o barıyken. Dur pes yana kaynağısını azlarım, ola o uçuydusun ki. Uval bu kop gider, tüm ki bu mısın? Ona kamzım sal, yaş pişer şimdi. Buraya ki tüm keçe az yine koptu, 5 mitte. Tükeyit. İnşallah. Bas yana qaynasin. Shu o'zi olovini maromiga kelar inshaalloh. Azgina qopdi. Biz ko'rsatam. Ana. Mana qarang. Mana mastun kechi yonsin. Azgina. Endi mastayachi bahonada gullarni ko'rsatam. Mayli. Mana. Mana endi tugadi. Esinglar ham qachon ochdi mana mana hali ochilib turibdi-da. Mana mana qaranglar bu orqasi. Ko'rsa mana 1 mana 2 mana 3 mana men qachon docha kun salqinni yaxshi ko'radi bugun ham ko'rasizlar hali ochiq turibdi-da mana undan keyin mana 1 2 3 4 5 6 ta men bilan qaranglar men bitta boshqatdan yana o'yibman maydalab o'rtoqlar chunki sug'aribdilar deydi o'ta men bilan o'tgan men ham sug'am men gullarni sug'ardi deydi endi mana men bitta boshqatdan o'yib piyoz olib kelib qo'ydim hozir ko'rsataman men qaranglar chiroyli asal gullar g'uncha qilib yotibdi mana 2ta 3ta 4ta g'uncha mantlar hammasi g'uncha qiladi inshaalloh mana gullarni endi qanaqa ko'rsatmaslayman qaranglar nima bo'yotgan mana mana 3-chi ochilgan mana 1-chi ochilgan mana bu 2-chi ochilgan kattalarini qaranglar mana ko'rdinglar mana ko'rsataman sizga qanaqa mana ko'rdinglar qanaqa katta 20 santimetrdan ham kattada Endi mana mana 3-chisi, mana bu 4-chisi hozir ko'rsataman bu yoqdan o'tib. Mana bu 4-chisi. Rangini ko'rasizlarmi? Ko'rib ko'zingizlar quvnaydi-da. Mana yana g'uncha, mana g'uncha. Endi xudo xol sekin-sekin g'uncha qish. Bular, mana bular gap yo'q. Bular mana g'uncha, g'uncha, g'uncha ochilib yotdi. Chiroyli bu. Mana mana bu bittasi ochilmadi. Buni ko'ramiz. Ochilsa qana qarang, bu ham shuna qarangdir. Mana qaranglar. Mana qaranglar. Unchalan ko'pligini qaranglar. Agar sovuq tushmasa ochiladi. Mana mana bu yerda mana bitta bor ekanda shu kartoshka. Qaysi singanmi? Chiqyapti. Agar ochilsa zo'r bo'lar. Buni ham rangini bilmalardik qanaqaligini. Endi mana bu gullarimi mana qaranglar. Voy mashallah ko'rasizlar. Mashallah mana gulta chiqaradigan qaranglar katta bo'lib qo'ygan. Mana o'zi chiqqanmilar hammasi. Rayhonlarim, hamma narsa mana kapalak qaranglar. Mana kapalak. Qo'nib tur. Shu yerda o'ynab yurishadi ikkita kapalak har doim. Tak, sadala bo'ldi uje. O'rtoqlar, mana sizni keskin deyapsizlar, uje kerak emas, kes. Nima qilasiz, kes. Bo'ldi uje. Bu vaqt bo'ldi. Endi sekin-sekin agurklarni tozalaymiz ana. Qizil gulimni qarang, kattaragan voy bo. Baqlajonlarni ham uch arig'ini olib tashlar. Mana tacha o'rtoqlar, o'zim bilmagan holda mana qarang, cherry pomidori bor ekan. Mana unaqa baqlajonga ilib qo'ydim, mana hisob yotibdi mana. Agar pishsa ko'rsataman, pishmasa ko'rsataman inshaalloh. Vaqtga qarab, mana bular mana maydalar. Tak. Endi nima ko'rsatmoqchimizlar? Ha, sizlargacha endi hosimizlarcha. Ana qan ko'rsataman, mushkambar ochildi. Kecha kechqurincha bilmadim, shuni dimog'imga hidi urildi deymiş mushkambar. Keyin shuna qarasam ochilib yotibdi de. Amallab o'tsam, mana bular. Kecha men o'tgan mamtdan suv hordim.
Bargarla, mahallede, kop bo'lib turibdi. Mening mushkam barimiz ochildi, inshaalloh, xos ko'rsataman. Kechqurun ochilar ekanda bu mana. Mana mana shu ochildi de, mana mana shuni hidi chiqdi rosa. Mana rosa ham ko'p g'unchasi, rosa ham ko'p g'unchasi. Mana hammasi g'uncha, mana g'uncha, mana g'uncha. Shunaqa g'uncha bo'yi, agarcha bu g'unchalari ochilsa-chi, butun hovlini tutgan anani qarayman. Mana keyin ochilganlarni ko'rasizlar. Qo'qongil bu, astra bu, astra. Bu mushkambar, ani salviya. Mana buni ham ko'rsatamizsiz. Bu mana anaqa xrizantema. Hali g'unchalar ko'rinmayapti, lekin menimcha g'uncha qotgandek bilma, balki-balkidir. Hozir endi sizlarga mana sizlarga bonuslarni qarab 1 mana 2 mana asalligini ko'rasizlarmi? Qaranglar, qanaqa chiroyli. Mana yana hozir. Shunaqa g'uncha qilib yotdi o'rtoqlar. Mana qaranglar, mana qaranglar. Alisi ekan. Mana ko'rdinglar? Tak, bu bilan bu mana kecha ham ochilibdi mana. Kun issiq bo'ldi. Mana ikkita g'unchasi turibdi. Ana endi bu ochilaveradi inshaalloh. Bulagacha mana usti baylari oqligi anaqa suvni sepganman. Mana bitta, ikkita, uchta ochildi bugun. Ertaga bir mana mana ikkita g'uncha bo'lib turibdi ochilaman deb mana. Mana ikkita g'uncha, mana g'uncha qizil ham ochilmoqchi edi xolasi. Xolasi qanaqa ko'p. Endi sizlarga nima ko'rsatmoqchiman? Oy, sekin-sekin tayyorgarlik boshladim. Xudo xolasi. Mana mana gul to'yalarni artib, surtib, tozaladim. Endi bilib bo'lmaydi, ya'ni bir haftadan keyin sovuq tushib qolishi ham mumkin-da. Bilmaymiz-ku. Shunga sekin-sekin tozalayapman mana. Maza qilib o'zishyapti. Artib, surtib qo'ydim. Azgina bularga turpoqlar solaman mana qanday kamayib qolgan turpoqlari. Shularni qilib, mana hamna qilib, ko'chadanchi mana mana bitta ikkita mana 1 2 mana 3 i mana kecha yana olib kirib ekib qo'ydim bitta to'yakka. Go'ngla soldim-da, yana turpoqlar sol, mana yana bitta geranni olib kirib qo'ydim. Endi hozir mana ikkita to'y hamta turibdi. Keyin yana ikkita o'vanti bitta to'y turibdi. I mana qachon qo'ydim bu to'yni? Bas ko'rsatam. Qachon qo'yib qo'ydim. Ha, mana podvalda yana kitobchi, yana bir 10 tacha to'yim bor. Bundan tashqari mana ma'mullar bor. Mana 1 2 3 4 5 6 7 ta bor. Xullas xonam, hamma geranim yetadi to'ylarim. Endi oshxonalarni. Mana qarang, mana bonkalarni mana sterilizatsiya qilib, qirishkalarni sterilizatsiya qilib tayyorlab qo'ydim. Mana mana bitta hozir zakrivat qilaman. Mana mana bekka joy qilib qo'ydim mana. Butga o'raymiz. Hammasini tayyorlab qo'ydim, vaqt kutyapman anaqa. Endicha hozir rossiya. Ertalab boshlaganman, soat 6 da boshlaganman. Mana hozir soat 2:30 bo'lmoqchi, 2:10. Mana mana bitta ham mana sterillab qo'yganman hammasini. Xudo xolasi. Xudo xolasi. Ularni ko'rsatdim, hammasini ko'rsatdim. Endi mana qaranglar, rostakamiga endi pishdi. Nimaga hozir ko'rsataman sizlarga? Mana qaranglar. Mana yog'larni ko'rsam, ustiga chiqdi mana. Mana tinidi. Tinidi mana ko'rasizlar, tinidi-da. Tinniq suvlari hamchi mana sekin tinib turibdi. Bo'ldi. Hozir qaraychi olamiz qana. Sal bor olamiz, lekin en sekin solaveramiz o'rtoqlar. Bo'ldi, xudo xolasi. Endi bonkalarni qo'yib qo'yib, sekin solib, xudo xolasi. En sekin solamiz bonkalarga. Bismillah qilamiz endi o'rtoqlar. Qo'yamiz. Sekin-sekin solamiz. Bismillahirrohmanirrohim deb. Ehtiyot bo'lib. Yoniga tushirmayman, barib tushdi, ko'rdinglar. Iloji yo'q.
qoshiq omadda shuni qoshiq kerak bo'ldi. Mana azlan to'la bo'ldi. Xo'p, buni olib, qopqog'i yopib boshqasini olaman. Ozgina qiynalaman men. Mana bu yoq falaman. Bunda da suyuqlar qarashki. Mazasichi xuddi ovqatni hidi kelyapti. O'rtog'i shunaqa shirin bo'ladi, bo'lsa shirin bo'ladi. Piyozni shiralari chiqib, biron boshqacha bo'ladi, yeyishli bo'ladi. Erimasel tayyorlab ko'ringlar. Retsepti shunaqa. Unaqa qilsa bo'ladi, bunaqa qilsa bo'ladi, so'rash foydasi yo'q, xohlaganingizcha qilaveringlar, hech narsa qilmaydi. Zelin solsa bo'ladimi? Boshqa uksus kerak emas. Pomidor o'zi kislotnis, bolgariya ham o'zi shuna bo'ladi. Shuning uchun uksus solmaylar, kerak emas. Qaynadi-yu, rosa o'rtoqlar. Kim kerak emas uksusni. O'zicha 12 litr chiqsa kerak deb hisob qildim. Bilmadim. Necha litr chiqsa ham o'zimiz kerak. Hammasi mana shuni hisob olaman. Endi ham tedi bor, g'o'lacha bor, bu qaynab turaveradi. Men uni zakrivatga qo'yaman, keyin qolgan bonkalarni solaman. Mana azizlar, hozir chiroqni yoqib qo'yaman. Yorug'roq bo'lsin. Bismillahirrohmanirrohim. Olamiz mana. Qaranglar mana. Bo'ladi. Bismillah. Endi unda orqaga ana mashallah bo'ldi. Bugun ittifoq krishkalarni yopaman bunisini. Bonkalardan chiqqan deb bil o'rtoqlar. Artamiz yaxshilab, sirasi to'nqaraveramiz shu to'siga, keyin ankap qiramiz. Endi bismillah. Ushlab turamiz. Mashallah. Bas yaxshi krishkasi ittifoqqa. Yuvamiz. Yuvadi endi bu birini biriga ishqalagandan ko'ra yuvargan. Mashallah. Yaxshi, uzi yog'lar ustiga chiqib tushmadi. Maşallah. Rangini ko'rdingizmi? Qanaq chiroyli chiqadi. O'sha bankalar qizishni boshladi. Bismillah. Ana maşallah. Bu yoq taraf, bu yoq taraf. Yaxshi. Sos, lattani yuvaraman. Krishkala bilmayman necha yilli bu krishkala o'rtoqlar. Ishlab turaman, qariyman, yaxshi bo'lsa ishlab turaman. Agar yomon, tilingan joylari bo'lsa olib tashlayman. Ana bo'ldi. Issiqligida yopib qo'ysanglar o'zi issig'i bilan zich bo'lib yopilib qoladi krishkalar. Ishlab yopib olamiz. Zo'r krishkalar bilan. Faqatcha ichi shilinmagan, tilinmagan bo'lsa bo'l krishkan. Mana hozir ko'rsataman. Krishka mashina toza bo'lsin-da, shilinmagan, tilinmagan bo'l. Hozir. Ana mashalloh. Bo'l. Endi bular o'raymiz-da, keyin qolganini solaman. Shuna qilib hammasini yo'q qilaman. Bo'l. Bularni olib kirib, hozir o'rab chiqaman. O'chirib turaman sizga. O'chdim. Ikkita bonkam qoldi. Sellangan bonkam. Unga nima kerak, sanamiz.
Endi bilan ham yopib olamiz krishkani. Bismillah. Sekin-sekin olib ushlab turib. Narglarni o'rab qo'ydim. Charchadim, prosta azlarim. Charchab qoladi odam baribir. Aytaman, nechta chiqqani? 1, 2, 3 bo'lsa 10 litr chiqib turdi. Ancha qaynadi-da, suvli edi. Chunki o'tda piyoz pochog'i archilgandan keyin 4 kg, bolgariya ham 4 kg qolgan bo'lsa kerak. Shuning uchun 4 ga 4 8, 8 ga 5 13. 10 litr chiqdi, bilmayman men. Shunaqa chiqdi. Ha, ko'p qaynadi-da. Sal kamroq qaynatsa ham bo'ladi, mana chiqiz ko'ring-chi. Krishkasini qana yopildi xos. Sen bitta bora var. Ertalabdan piyozni archib oldim. To'g'rilavan hammasini keyin chiqdim. Antta bugarokda bizda pomidor sotadi. Agar daladan chiqib o'sha yerga bordim. Yusupovskiy pomidor 15 ming oldim. Qizil balgarni 6 ming oldim. 5 kilodan oldim ikkalasidan. 100 ming bo'ldi o'sha. Piyozni 2 ming oldim. Mayda piyozni 10 ming bo'ldi. 110 mingmi? Yana nima yog' soldim. 75 gram to'r cho'michimiz 300 gram bo'ladi. 300 gram yog'i mayli 10 ming deylik. 110 120 ming. I chesnok deydi bir 2 millik, 3 millikdir. 20 120 3 mingga 10 litr 10 litr masala chiqdi. Qancha mehnat o'rtoqlar? Ana o'shani qarab ishlan qilaverasizlar. Xohlasanglar yopinglar, xohlamasanglar yopmanglar. Mana mana shular namda bo'ladi-da. Mana 1 litr, 1 litr, 1 litr, 3 litr sanayapman-da, o'rtoqlar. 7 litr 1 litrli bankada 10 litr chiqdi. 130 millik masalliq ketdi. Bilmayman endi lechola 1 litri qancha ekan, bir e'tibor beraman agar etamaslarga qanchadan ekan fresh bozorimizda. Mana lekin o'tdansizlar bankasini ham olasizlar. Bankalar qanchadan 2-3 ming bormi donasi? 5-6 mingmi? 1 litrli bankalar bilmayman. Xullas kalam mana mana shunaqa gaplar o'rtoqlar. Zakrat qilmasanglar ham bo'ladi. Tayyor magazinlarda bor. Zakrat qilsanglar ham bo'ladi. O'zingizlar bilasizlar. Buni oti lecho, mana shunaqa bu retsept bo'yicha qilindi.
bu bor kanalimda. Mana azizlar, mana men retsept bo'yicha tayyorladim. Mana men retsept. Mana 5 kg yusupovskiy pomidor, 5 kg qizil, 5 kg mayda piyoz, 5 kg qizil bolgari, 4 cho'mich yog', 4 dona chesnok. Mana shu retsept bo'yicha tayyorladim. Necha yildan beri tayyorlayman o'sha buni. Kamida 3-4 yil bo'lgandir kamida. Mana mamni davomi, mana mamni davomi. Xohlasangiz screenshot qilib olinglar. Oddiy. Bo'ldi mana. Buni agar 2 ta odam tayyorlasangiz 2 soatda tayyorlab olasizlar. Bir pasta bo'ladigan narsa. Sen birinchi hamma narsani tanlab olish kerak. Endi mana 3 soatda bo'lay 2 ta odam bo'lsa. Men bir o'zim mana ertalab 6 da boshlaymiz, soat 3 bo'ldi. 5-6 soat ketdi-da menga vaqtim. Borib olib kelishlardan tashqari. Yana bu uylan ishlar 5-6 soat, 6 soat kamida ketgan buni ishlashimga. Bo'ldi, o'raymiz, sovutdi bo'lmasa. Kelinglar agrotimga qaratib qarlashamiz. Gullarimga qaratib. Mana gullarim. Hammalarni Allohcha yaxshi ko'raman. Hammalar sog'-salomat bo'linglar. Vatanimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Joningizlar omon bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.